o'lim kelib to'satdan bir yigit barvaqt o'ldi gunohlari ko'p ekan qabri otashga to'ldi yillar o'tdi oradan yigit qiynoqda yotar ko'tarilmas azoblar kundan kun bo'lar battar ammo ammo bir kun qabrga kirib keldi ikki farishta zulmat bosgan bu qabr birdaniga yorishdi farishtalar dedilar bitta qabr azobi endi sizga bo'lmagay hech allohning g'azabi bu sovg'alar siz uchun bo'lsin sizga muborak bizlarning kelishimiz sizga jannatdan darak yigit dedi malaklar sizlar shoshib qolibsiz loyiqmasman sovg'aga siz adashib kelibsiz orzularim ko'p edi o'lib ketdim armonda loyiqmasman sovg'aga qilmang meni sharmanda yotaverib bir joyda ko'nikdim-ku sabrga olib borib beringlar uni boshqa birovga farishtalar dedilar biz qilmaymiz hech xato bu sovg'alar siz uchun sizga qilingan ato jon oluvchi farishta joningizni olganda o'sha payt beshikda farzandingiz qolganda insonlarga farzandlar beriladi omonat omonatga xiyonat o'rtamasa diyonat ayolingiz tarbiya qildi yolg'iz bolani farzandingiz o'rgandi shu bugun bismillahni. xiyonatli farzanddan kelaverar sog'lar. yaxshi qolgin ey yigit so'zimiz rostdir ishon farishtalar ketdilar qabr bo'ldi nurafshon oxiratni unutdik dunyolarga berilib savob ishni or bilib gunoh qildik kirilib. Bismillahni o'rganib shuncha savob bo'lsa gar qancha savob bo'larkan quron o'qisak agar duo qiling azizlar farzandlar olim bo'lsin ulashing bu lavhani boshqalar ham bilsin